Hukumatimiz tomonidan har bir viloyatda screening markazlar tashkil qilinishidan asosiy maqsad chaqaloqlarni ona qornida bo'lgan vaqtda uning salomatligini o'rganishdan iboratdir. Ammo keyingi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan mutlaqo bepul deb ta'kidlangan Samarqanddagi screening xizmati xodimlari ko'rikdan o'tishga kelgan ayollardan tamagirlik yo'li bilan pul so'rayotganligi aks etgan. Mutlaka bir şey yapmayız. İtibarını alış için. Maşgul olmasın mı kabarası bunu? Evet. 40.000 lira alış. Bepul mas mı? Yok, bepul mas. Bepul mu? Ama az topşasız bepul da. Ama topşasız? Kon topşasız bepul da. Yok mu? Bu holatni o'rganish maqsadida Samarqand shahridagi ona va bola screening markazida bo'ldik, ammo bu masalada bizning savolimizga javob beradigan bo'lim boshlig'i yo'qligini aytishdi. Izoh beramizmi? Biz aytdik, u biz birinchi hozir boshimizga qor tushganda eshitdik ovozni. Endi nima deyamiz? Qadim zamonlarda olgan bo'lgan Yenge Uzbekistan'da yok hazır. Ne bu? Ne bu? Bu ne bu? Ne bu? Rakolarınız avazı mı şu? Şah taşar çok güzel. Rakolarınız avazı mı? Streni markalı rakolarınız avazı mı? Biz redavi bireçlerimizde, onge paranın boşluklarına yaklaşırız geride. Biz bo'lim boshlig'i ish vaqtida xizmat xonasida bo'lmaganligi sababli telefon orqali bog'landik. Sizni o'kin ishxonangizga borgandim, topolmadim. Shuning uchun telefonda intervyu olyapman. O'kinga audio zapis bo'yicha, ijtimoiy tarmoq tarqalgan xabar bo'yicha. Nima bo'lgan o'zi holat, opa? Men o'sha kasalni borib, anaqa topib gaplashdim. Uzishlarimizdan roziman, anaqa gaplar bo'lmagan deb aytdi. Yo, ijtimoiy tarmoqda qon bepul, screening pulli degansiz-ku. Shunga qanday izoh bera olasiz? Sizda ovozingizmi? Yo'q, men ovoz beraman. Nega bunday boshqa gaplar bo'lgan bo'lishi mumkin? Screening markazida nima uchun telefon ishlatish mumkin emas deb yozib qo'yibsizlar. Ha, ular noto'g'ri yozgan, bo'limni birma xonasiga yozilgan ekan, keyin bir aniqlatib bir rahbar yozganda hozircha o'tib o'qishi olmagan bo'lganda yozdim. Ha, nimaga bo'lim boshlig'i sifatida boshqa odamni ismi familiyasi turibdi? Guvohi bo'lganingizdek, bo'lim boshlig'i ko'rikdan o'tgan ayoldan 40 ming so'm pul so'ragan shifokor men emasman, ammo o'sha murojaat qilgan ayolni topib gaplashdik. Bizdan rozi ham deya aytib o'tdi. Mantiqan o'ylab ko'ring. Agarda o'sha audio yozuv bo'lim boshlig'ining ovozi bo'lmasa, pul so'ragan audioni yozgan ayolni qayerdan tanir ekan deb hayron qoldik. Bizni yana bir hayratga solgan joyi, screening markazida 1 yil oldin yangi bo'lim boshlig'i tayinlangan. Ammo hali ham eshiklarda sobiq boshliqni ism familiyasi yozilgan turibdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarni yaqinda o'rganish maqsadida screening markaziga keldik. Guvohi bo'lganingizdek, markaz rahbari ish vaqtida o'z xonasida yo'q, ammo bizni e'tiborimiz tortgan yagona jihati aynan bo'lim boshlig'i xonasiga telefon bilan kirish taqiqlangan ekan. Ammo ovozli xabarda guvohi bo'lganingizdek, aynan aytilayotgan fuqaro, ya'ni mansabdor shaxs shu bo'limni boshlig'i bo'lishi kerak. Tasvirga olish jarayonida screening markazida mijoz kamligi sabab ular qancha pul berayotganligini so'ray olmadik. Shu sababli Facebook ijtimoiy tarmog'ida so'rovnoma o'tkazishga qaror qildik. Guvohi bo'lganingizdek, mana bu aksariyat ayollar eshigiga xizmat bepul deb yozilgan bo'lsa-da, shifokorning qo'liga 40 yoki 50 ming so'mdan pul berishganligini yozib qoldirishgan. Umid qilamizki, lavha efir yuzini ko'rgach, huquqni muhofaza qiluvchi organlar bu korrupsiyaviy holatga qonuniy baho berishib, hukumatimizning belgilab bergan me'yorlarni nazar pisand qilmagan xodimlarga munosib jazo berishadi. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulyashev, Samarqand.